Kengizi bozorumuz bu kala tamam bu ettik. 20 yol bu kalarımızda 20 milyon sömden kayıtlı oldu hazırda. Boy 35 140 adı oldu bana orada. Kaçın ayı tanga emas siz? Ha, shuna. Kaçın ayı to'g'ri bular? Bular 7 dan aytdim mana 6.5 ga beraman. 6.5 dan 7 million so'mdan hozirdan har qaytib o'tdi. 6.5 million so'mdan bizga beriladi mana bu yosh buqachalar. Shular anjingda bo'ydor bo'ladigan, anchagina yirik bo'ladigan buqachalarimiz mana ular mana. Hozirda yosh buqachalarimiz. Qanchadan aytdim dedingiz? 8 8 million so'mdan har qaytib o'tdi mana. 8 million so'mdan. Mana akamizga 4 ta bor hozirda Galstein hammasi. 11 milyon sömden narka etli oldu. 11 milyon sömden 22 milyon sömden narka etli oldu. Bozor. Bozor da önden 20 manış ikide bukamızga narka etli oldu. 10 milyon sömden 20 manış. Bokşka tayör bu kaladan. 10 milyon sömden bozor da narka etli oldu. 10 milyon sömden. Bozor kaçı sürü oldu? Bozor akı 88 sürü. 9 geçe bordu mu? 9 milyon sömden geçe. 8 milyon 800 900 bin 900 milyon sömden geçe bozor narka etli oldu. Bu 1 20 atrofu da bu. 1 20 atrofu da bu. 1 25 atrofu da bu. Kengizni bozorimiz bu kala tomon bo'ldik. 1 million dollarimizdan 20 million so'mga qaytib o'tdi hozirda. Boy 1 25 140 atrofida mana buni bo'yman. Anchagina yirik buqalarimiz mana. Bozor qancha narx beribdi? 17. 17 million so'm bozor narx beribdi mana shu buqamizga. 17 million so'm. Telefon nomer bormi? Ayting, telefon nomer. 93 429 0298. Telefon qilaverasizlar akamizga mana. Kimga bo'q qilgan tayyor buqa kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Narxlarini akamizga. Narxlarini akamizga kelishtirib beradi. Buqamiz anchagina yirikroq variant buqalarimizda mana. Keyingi buqamiz 11 million so'm narx aytilyapti mana. 11 million so'm. 9 million dedingizmi? 9.5. 9.5. Bozor 9.5 million so'm narx berganman. Anchagina boqishga tayyor buqalarimizda mana. Badani hozirda yaxshiroq, yana boqsa anchagina semiradi mana shu buqalarimiz. Anchagina yaxshiroq sig'i buqalarimiz. Bu 130 atrofida mana bu buqamiz. 130, 135 atrofida buqamiz. Telefon nomeri bormi aka? 90 bir. 90 lik. 512 512 9075 qiziquvchilar telefon qilaverasizlar mana. Orqasidan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana buqamiz orqasidan ko'rinishi. Qanchaga yirikroq boqishga tayyor buqalarimiz ham. Buqamiz kal variant buqalardan 18 million so'm bu narxi aytilyapti. Bu 1.45 1.50 atrofida bu bor buqamiz. Kal variant buqalarimiz. Bozor qancha narx beribdi-ku? 4 milyon 700 ming so'm. Anchagina eti yaxshiroq boqishga tayyor buqalarimizdan, gigant bo'ladigan buqalarimizdan mana. Yirikroq variant buqamiz. 1.50 dan ham baland bu. Anchagina yirikroq buqalarimiz. Telefon nomer bormi aka? Yo'q, telefon nomer. Qachamiz 7.5 million so'm narx aytilyapti. Bo'yi 1.15 atrofida mana. 6.5 million so'm bozor narx beryapti mana shu qachamizga mana. 6.5 million so'm. Mana. 6.5 million so'm hozirda bozor narx beryapti mana shu yosh qachamizga. Qachamiz mana boqishga tayyor buqalardan 10 million so'm hozirdan narx aytilyapti. 10 million so'm. Bozor qancha so'raydi? Bozor aka 88 so'raydi. 9 gacha bordilarmi? 9 million so'mgacha. 8 million 800 900 ming 9 million so'mgacha bozor narx bergan mana shu qachamiz. Bu 1.20 atrofida, bu 1.20, 1.25 atrofida bu. Telefon nomeri bormi? Ha, bor. Ayting nomerini. 93lik. 93lik. 621. 621. 2300. 2300. Agar kimga kerak bo'lsa, bu boqishga tayyor buqachalarimizdan. Boqishga tayyor. Orasida yemlab turilsa, anchagina yuvasiladi, anchagina vaqt kerak. Yo'q, boqishga tayyor buqalarimizdan 10.5 million so'm narx aytilyapti. Karvon, to'qol variant buqamizdan. Kal variant buqalarimizdan. Bozor qancha narx berdi? 87. 8 million 700 ming so'm bozor narxi. Bu 21 25 atrofida mana buqamiz. O'rta bo'ldi. Hozirda boqishga tayyor variant. Mana. Mana orqasidan ko'rinish. Telefon nomer bormi? Telefon nomer bormi? Ayting telefon nomerni. Telefon 99 lik qo'yish 504 96 86. Telefon qilaverasizlar akamizga, narxlarini kelishtirib beradi akamiz. Yosh buqachamiz boqishga tayyor buqalarimizdan 11 million so'm narx aytilyapti. 10 million 200 ming so'm bozor narx berdi mana buqamizga. Mana buqamiz ko'rinish. Boqishga tayyor buqalarimizdan mana bu ham. Yosh buqachalarimizdan. Bu 1.25 atrofida mana buni ham. 1.25 o'rta bo'ldi mana. Telefon nomer bormi? Davay. Telefon nomer bormi? Telefon nomer bormi? Meniki bor. Qoldiramizmi? Mayli. Ayting nomerini. 93 lik. 93 lik.
961 42 303. 961 42 303. 303. Qiziquvchilar telefon qilib yurasizlar, akamiz narxlarini kelishtirib beradilar. Anchagina kelishtirib beradilar narxlarini. İşte bu qachalarga qiziquvchilar, anchagina bo'ydor bo'ladigan, anchagina yirik bo'ladigan bu qachalarimiz mana ular mana. Hozirda yosh bu qachalarimiz. Qanchadan aytaman dedingiz? 8 8 million so'mdan narx aytilibdi mana. 8 million so'mdan. Mana akamizga 4 ta bor hozirda Galstein hammasi. Galstein bu qachalarimiz. Shox kuydirilmagan variant faqat. Shoxlari o'sgan, shoxlari kuydirilmagan. Bozor qancha narx beribdingiz ularga? 6.5. 6.5 dan berilmayapti, tushunayapmi? Qancha bo'lsa beriladi? 7 danmi? 7.5. 7.5. 7.5 million so'mdan bo'lsa beriladi mana. Galstein bu qachalarimiz. Yosh bu qachalar. 6 oylik bo'lganmi yoki 5 oylik? 6 oylik, ha? Telefon nomer bormi? Bu qachamiz mana 7.5 million so'm bo'lsa beriladi mana. Yosh bu qachamiz 1.15 atrofida, 1.11-1.15 atrofida bo'yib. 7.5 million so'm bo'lsa beramiz deb aytganmiz mana. Yosh bu qachalarimiz mana 11 million so'mdan narx aytilibdi. 11 million so'mdan 22 million so'm narx aytilibdi hozir. Hozirda 10 dan 20 mana shu ikkita buqamizga narx beribdi mana. 10 million so'mdan 20 million so'm. Anchagina bo'q qilgan, yana dalshi bo'qsa bo'ladi mana shu buqalarimiz. Yosh bu qachalarimizdan mana bo'qishga tayyor buqalarimiz. Bular o'z 500 ming alay pul qo'ygan. Oladimi? Ha, olinadi o'zi. Keyingi bu qachamiz 9 million so'mdan xatlabdi. Yosh bu qachalardan mana. Bu 1.15 atrofida mana bu qachamiz. 9 million so'm hozirdan narx aytilibdi mana shu qachamizga. Bozor qancha so'rab dedingiz? Ol narx bo'lmapti, ha? Telefon nomer bormi? Ha, mayli aka, bozoringiz ber. Bu qachalarimiz 5 million so'mdan narx aytilibdi hozirda. 5 million so'mdan. Mana. Bo'ylari 1.5 atrofida, 1.5 atrofida mana. 5 million so'mdan narx aytilibdi. Bozor qanchadan so'rabdi? 7 million. Tushunmadim. 7 million. Ikkalasini? 7.5 million. Ikkalasiga 7.5 million so'm narx berilgan. 3 million 750 dan bo'ladimi mana? 3 million 750 ming so'mdan bo'lgan narx bergan mana shu ikkita buqachamiz. Yosh buqachalarimizdan. Bular ham sizdanmi? Bular ham shunday narxmi? Bular ham xuddi mana qolganlari ham xuddi shunday narx. 4 ta bo'lgan akamiz. Telefon nomer bormi? 91'lik 91 77 90. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, anchagina badani yaxshiroq. Akamiz narxlarini kelishtirib beradi. Yosh buqachalar kimga kerak bo'lsa mana. Biz mana yosh buqachalarimizdan. Qanchadan aytdim? 20 tanga emasmi? Ha, shunday. Qanchadan aytasiz ularni? Ularni 7 dan aytdim mana. 6.5 ga beraman. 6.5 dan 7 million so'mdan hozirdan narx aytilibdi. 6.5 million so'mdan bo'lsa beriladi mana bu yosh buqachalarimiz. Bo'yi 1.5, 1 metr atrofida, 1 metr 1.5, 1.10 atrofida mana bu qachalarimiz. Yosh buqachalarimiz. Telefon nomer bormi? Vaqt bo'lib, ramatanga oladingizku. Buqachamiz 6 million so'mdan narx aytilibdi mana. 6 million so'm. Yosh buqachalarimizdan mana bu. 6 oylik qo'shib bilan boqib keyin yemga olinsa bo'ladi. 6 oylik orasida yemga olinsa bo'ladi mana shu yosh buqachalarimiz. Bozor qancha narx beribdi? 51 beribdi. 51 ga bermadingiz. 5 million 100 ming so'mga berilmoqdi mana. Keyingi yosh buqachamiz 7 million so'm narx aytilibdi mana. 7 million so'm. Bozor qancha narx berdi? Bozor 6 million 6 million 200 so'm. 6 million 200 ming so'mgacha bozor narx berdi mana shu yosh buqachamizga. Mana zo'roqdan ko'rinishi. 6 million 200 ming so'mgacha bozor narxi. Yosh buqachalarimizdan. Telefon nomeri bormi? Telefon nomeri bor. Ayting nomeri. 88. 88-lik 304 075. 0075. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlarini kelishtirib beradi akamiz.